Kuzgutullam bu kepelek hasaret, yirik gene kepelek, resmini görüyorsunuz. Ana şu kepelekini kurtup, hammahor hasaret bulup, kup ekinlerge zarar keltirişi mümkün. Hazırki peytte bizlerin teşvişke söyleyipken bu gozanın yıkallarını, aynıksa kayta ekilgen, keçkip kogan gozalarge şu kuzgutullamı kattık şikayet yetkaz yetkenin doğrusu da haberler geliyor. Kuzgutullam bir yılda 3-4-5 madde geçe kupayadı. Ana şu şunun birinci avladı gozaga ziyan keltirişi mümkün, kısmen ikinci avladı ham. April ve May ayları da g'o'za nihollari chiqishi bilan ana shu kapalaklar ko'paya boshlagan bo'lib, ular o'sha nihollarni ostiga tuxumini qo'yadi. Tuxumi dumaloq, xuddi g'o'za tullamini tuxumiga o'xshaydi. Tuxumni dalada ko'rish juda ham qiyin, chunki u juda mayda va aniqlash qiyin. Uni aniqlanishini feromon tutqichlariga kapalak ilinishi bilan bilsa bo'ladi. Ya'ni agar dalaga qo'yilgan feromon tutqich har ikki 2-3 gektarga bitta feromon tutqich qo'yiladi. U aynı kuzgi tullanma feromoni bo'lish kerak, g'o'za tullanma kelmas. Ana shu qo'yilgan feromon tutqichni yelim qismiga har kuni 1-2-3 kun davomida 2-3 tadan kapalak ilinsa, ya'ni bir kunda 2-3 va undan ko'p kapalak ilinsa, demak shu dalada urg'ochi zot kapalaklar ham bor, ular tuxum qo'yishni boshlaganini ko'rsatadi. Shuning uchun bunday paytda albatta en birinci biz biyologik kurash, yani trixogrammani tarqatishni boshlaymiz. Trixogrammani tarqatishni o'zini yo'llari bor, shunga rioya qilib qo'llaniladi. Kuzgi tullam qiyg'os ko'payganda emas, uni kam ko'paygan paytdagina qo'llab samarasini saqlab tursa bo'ladi. Bordi-yu kuzgi tullam ko'plab ko'payib ketsa, har kuni bir feromon tutqichga 10 15 20 va undan ko'p kapalak tushishi mumkin. Bu shundan darak beradiki, bu kuzgi tullamni qurti dalada ko'p bo'ladi va unga qarshi kurashish kerak. Kurashish uchun birinchi galda biologik usul, ikkinchi galda uyg'unlashgan himoya qilish tizimi degan tizim bor. Qaysiki barcha usullarni mujassamlantirib himoya qilish tizimi. Mana shu tizimga binoan kuzgi tullamni zichligi daladagi har kvadrat metrda nechta qurt borligiga qarab belgilaymiz. O'sha kuzgi tullam ko'paygan paytda vaqtincha dalada begona o'tni bir qismini saqlab qolishga to'g'ri keladi. Begona o't deganimizda pechak, sho'ra kabi kuzgi tullam yaxshi ko'radigan o'tlar. Gap shundaki, g'o'za kuzgi tullam uchun sevimli o'simlik emas. Uni tarkibidagi gasipol modda zaharli bo'lib, buni kuzgi tullam ham yaxshi biladi. Shuning uchun g'o'za nihollari oldida pechak, sho'ra kabi begona o'tlar bo'lsa, ular o'sha begona o'tni yeydi, g'o'zaga tegmaydi. Har kvadrat metrda demak 3-ta 4-ta shunday begona o't vaqtincha qoldirib, qurtni sonini 0.2-0.4 emas, 1-1.5 va undan oshgan paytdagina kimyoviy himoyani tavsiya qilamiz. Uyg'unlashgan himoya qilish tizimida ozgina qoldirilgan begona o't u hech nimani hal qilmaydi. Uni keyin qurt g'umbak bo'lib, kapalak bo'lib uchib ketgandan keyin uni chopib tashlaysiz, g'o'za nihollari qotib qoladi va u zararlanmaydi. Boshqa shu bilan muammoni yechasizlar. Kuzgi tullanma qurtlari hozirgi zamonaviy dorilarga, sintetik piritroidlarga, hozirgi yana boshqa dorilarga yuqori chidamli emas. Cipermetrin, karate, detis kabi dorilar ham juda yaxshi samara beradi. Faqat qachon va qanaqa qilib himoya qilishga bog'liq. Himoya qilishning yo'li bu kuzgi tullam kechki tomon yer yuziga chiqib, qisman yer yuzida yuradi va o'simlik bilan yer tekkan joyini kesadi. Shuning uchun kechki tomon bunga qarshi kurashgan yaxshi. OVH 28 yordamida shu dorilarni tavsiya qilingan me'yorda solib kechki tomon himoya qilinsa, juda yuqori samaraga ega bo'lishi mumkin. Faqat o'sha, demak, birinchidan kechki tomon kechki namozshomda salqin tushganda hamda agar lozim bo'lsa dori sepgandan keyin kultivat, yengil kultivat o'tkazish yoki yengil suv qo'yish natijasida qurtni dala yerni yuzasiga chiqishga majbur qilib, uni dori bilan kontaktda bo'lib nobud bo'lishini erishish zarur.